Turkiyada yana bir o'zbekistonlik ayol o'ldirilgani, jasadi parchalanib, chiqindi konteyneriga tashlangani ma'lum bo'ldi. Eşinizi neden öldürdünüz? Nasıl öldürdünüz? Neden öldürdünüz eşinizi? 36 yoshli Hurriyat Tursunboyeva yo'qolgani haqida 2019-yilda xabar berilgan deya yoritilmoqda Turk matbuotida. Xabarlarga ko'ra, Istanbulning Maltepa tumanida yashagan bu ayolni opasi Sevara Zahidova izlagan. Hurriyat Tursunboyevaning 37 yoshli Ersin ismli turmush o'rtog'i o'sha paytda qo'shnilariga rafiqasi deportatsiya qilinganini aytgan. Oradan 7 yil o'tgach, dahshatli qotillik fosh bo'ldi. Hurriyat Tursunboyeva turmush o'rtog'i tomonidan o'ldirilgani aniqlandi. Qotillikdan so'ng jasad bir oy davomida uyida saqlangani, so'ngra bo'laklarga bo'linib, chiqindi konteyneriga tashlab yuborilgani ma'lum bo'ldi. Mazkur jinoyatni sodir etganlikda va unga yordam berganlikda gumonlangan Ersin va Anil ismli shaxslar qo'lga olindi. Istanbul politsiyasi eski yo'qolish holatlari bo'yicha qayta tekshiruv boshlaganida O'zbekiston fuqarosi Hurriyat Tursunboyevaning mamlakatdan chiqib ketmagani va telefoni Turkiya hududida faol bo'lgani shubha uyg'otgan. Ersin o'z ko'rsatmasida rafiqasi bilan janjallashib qolganini, uning boshiga tayoq bilan urib o'ldirganini tan oldi. Başını vurdu. Önce buraya vurdu. Sonra çok sert bir şekilde yere düştü. Yere düştü. Aşırı kan geldi böyle. U jasadni dastlab balkonda qum va ohak bilan yashirishga uringan. Bir oy davomida balkonda turgan jasaddan hid chiqishda davom etgach, oshxonaga olib kirib bo'laklarga bo'lgani, keyin esa uyi yaqinidagi chiqindi qutisiga tashlaganini bayon qilgan. Ersin qo'shnilariga rafiqasi deportatsiya qilinganini aytgan, uyidan kelayotgan badbo'y hidni kaptar boqayotgani bilan izohlagan. Shuningdek, u ayoli uni tashlab ketgani haqidagi yolg'on da'vo bilan ajrashishga ham erishgan. Guvohlar va ashyoviy dalillar asosida olib borilgan surishtiruvda oradan 7 yil o'tgach bo'lsa-da, xonadonning oshxona va balkon qismidan qon izlari topilgan. Jinoyatdan so'ng Ersin Anil ismli do'stining shaxsiy hujjatlaridan foydalanib, turli shahar va davlatlarda yashab kelgan. 9-may kuni Gruziyadan Turkiyaga kirib kelayotganida qo'lga olingan. U O'zbekiston fuqarosi Hurriyat Tursunboyevani o'ldirganiga iqror bo'ldi va jasadni tashlab yuborgan joyini ham ko'rsatib berdi. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda.